Assalomu alaykum, hurmatli Namangan taxta bozor kanali a'zolari. 6 metrli doimiy tushirilgan 11 ga 4 plus стропил li и 4 metrli 11 4 ga 35 li yangi partiya keldi. Narxi 4 metrlik 59 ming, 6 metrli 112 ming, 114 ming sotilgan taxta narxi tushgan holatda 109 ming so'mdanga hisob kitob qilsa bo'ladi. Xudo xohlasa, kimga taxta xizmati kerak bo'lsa, bemalol заказ qilsa bo'ladi. Namangan taxta bozor admini, ismim Abdulbosit, 90 222 44 77 ga заказ qilsa bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli taxta qilib beraman. Mashinani o'tkazib. 11 ga 4 toza сосна, uzunligi 6 metrli. Katta butog'i yo'q, to'rt qirra. Ko'pi butoqsiz taxta, bemalol заказ qilsa bo'ladi. Mashinalarimiz ham bor, viloyatlarga доставка xizmati pulli. Mana taxtani yuzasi. 4 metrli, mana taxtani yuzasi. Katta butog'i, горбыль yo'q, to'rt qirra. Eni 11 4 11 yarim. Qalinligi 3 yarim. 4 metrligi 59 ming so'm. 6 metrli 11 ga 4 plus. Uzunligi 6 metrli, mana taxtani oldi tarafi to'rt qirra. Katta butog'i, eni to'liq 11 santimetr, qalinligi 4 plus. Narxi 109 ming so'm. Tushgan narxda hisoblaymiz. Xohlasa, bemalol заказ qilaverasiz inshaalloh. Qolgan taxtalar ham narxi tushirib beraman.